Mana davra kashimiz ham gapga usta ekan. Sog' bo'lasizlarga ham omad yor bo'lsin. Alloh akbar. Ustoz dunyo turguncha turing ilohim. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Xudo xolasa azbi kelajakda duoga yana boradi. O'shanda gonorarni oliyrog'ini beradi. Mana shu azbi bu ukamotini azbi. Azizbek ukamga bitta qarsak chopinglar. Ekovimiz mana hozir bitta aytaman. Tushgan pul sizlarniki. Maniki ba'z. Hozir Farg'onada bittaginani bitta aytib qo'yaylik, choling. Chol o'yla bolalar. Hey! Ketamiz. Sen kabi qomati raso. Sizdan cholinglar. Hop! Sen kabi qomati raso. Besharif